Mehmonxonani qarang, hoji aka, keyin ham olib kelib yashab yuborasizmi? Bu joyda o'zi shkafni ichida sef ham bor ekan. Bitta ko'ring. Mana qarang sefni. Xohlaganingizcha pul olib keling, xohlaganingizcha tilla olib keling. Sefga solib bering, ishonchli qo'llarda turaveradi. Bunisi esa standart xona. Standart xona ham, lekin kattagina, menimcha 5 metrga 5 metr bo'lsa kerak. Sharoitlari ham zo'r ekan. Bu tomonda balkoni bor. Ochiq havoga chiqib tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, санузел ni bitta o'zingiz ko'ring. Санузел ham yaxshi. Restoranida esa xitoycha, uyg'urcha ovqatlarni zo'r qilib qilib berishar ekan. Xullas, hani kinolarda ko'radigan ovqatlar bor. Необычный, o'shanaqa ovqatlar qilib berilar ekan. To'liq ma'lumotni xitoylik Afsator akam o'zlari tushuntiradilar. Afsator aka, ayting, qanaqa ovqatlar qilib beradi? 感谢啊，非常的感谢我们本地，我们从中国过来这边的朋友非常的热情，对我们非常的好，非常的感谢你，邀请我们很多带我们游玩，带我们吃好吃的，非常对我们游人非常的热情，非常的好。 Tushunganlar izohlarga yozib qoldiringlar, nima dedilar? Mani ish qilib so'kmadimikin? Yana bu joyda серьезный брат lar, серьезный temalarni hal qilsa ham bo'laverar ekan. Million tuda, million suda qilsa bo'laveradi. Kelaverasiz, hoji aka, sharoit bor. Eng olasi ichida bo'lgan odamzod. Olasi ichida bo'lgan odamzod. Bolasi ichida bo'lgan odamzod. Valasi ichida bo'lgan odamzod deb xolasangiz kitob o'qib o'tirishdan bo'laverar ekan bu joyda. Xolasangiz bu joyda тренировка qiling. Xolasangiz asablaringizni joyiga keltiring urib. Xolasangiz bu joyda bilyard o'ynang, yorvoring toshlarni urib. Qarsillatib tashlang. Sindirib tashlang kiyalarni. Manzil qayerda deydiganlar uchun Toshkent shahar Novza metrosini shundoq yonida Magic City, Seoul Mall, City Mall'larga piyoda borsangiz bo'laverar ekan. Bu videoga like bosib, viloyatli tanishlaringga jo'natib qo'yinglar. Albatta Toshkent shaharga kelganda Abi Hotelga kelaveringlar. Pastda profillarni, nomerlarni qoldiryapmiz. Kelaverasizlar.